Tanimadim seni deb. Ada qizingizmi? Ha, qizim yaxshimi? Yaxshi. Ada, anaqa raqamingizni zo'rg'a topib telefon qildim. Ko'rishib gaplashsak bo'ladimi? Sizni rosayam sog'inganman. Hozir juda uzun izladim-da raqamingizni. Qara, qizim. Mani o'zimni oilam bor. San bu bilan yashaysan. Yaxshi o'zing. Hamma narsani o'zini vaqt soati bor. A, ko'rishib gaplashsak ekanmi? Qizim, qara, men hozir ishdaman, o'zim telefon qilaman senga. Ada? Allo. Eshitaman, ha. Gapir. Sizni yaxshi ko'raman. Bo'pti, qizim, men ishdaman, o'zim senga keyinroq telefon qilaman. Mehrga zorim mani, oh lolazor.